ana shu farz, vojib ibodatlarning hammasi biz uchun koni foyda. Bugunimiz uchun foyda, shaxsimiz uchun foyda, sog'ligimiz uchun foyda, odobimiz, axloqimiz uchun foyda, oilamiz, jamiyatimiz uchun foyda, insoniyat va butun mavjudot uchun foydali narsalar. Go'zal narsalar, yaxshi narsalar. Allohning amrini qilsak, baxtga yaqinlashamiz. Alloh qayt degan narsadan qaytsak, baxtga yaqinlashamiz. Alloh bizga, o'zimizga, oilamizga, qavmi qarindosh, eli yurt, butun dunyoga zararli bo'lgan narsalardan bizni qaytargan. Bu zarar o'zingni urmagin degan. Zarar topasan, bu dunyoda badbaxt bo'lasan, oxiratda do'zaxga tushasan deb bayonini qilib qo'ygan. Mana shu demak haqiqatni biz tushunib yetishimiz kerak. Bu holatni ulamolarimiz yosh go'dak bolani holatiga o'xshaydi. Go'dak endi bir tili chiqyapti, boshqa bo'lyapti. O'zini foydasini o'zi bilmaydi. Borib o'ziga zararli narsaga qo'lini urib osilaveradi. Ota-onasi uni uradi, kaltaklaydi, tortadi, dod-voydi g'izadi. Qarasa bolasini yig'latyapti, lekin aslida nima? Uni yomonlikdan olib qolyapti. Yaxshilikka sudrayapti. Ota-onaning vazifasi shu. Alloh voyaga yetganini halda qilsa, voyaga yetmasdan turgan yosh go'daklarni foydasini ko'zlash, zararidan uzoqlashtirish, kelajagini baxtli, saodatli qilish tarbiyasi ota-onaning zimmasida. Ota-ona o'sha bolani o'ziga yoqmagan narsadan demak qaytaradi. O'ziga yoqib, lekin zararli bo'lgan narsadan ham qaytaradi. Sirtdan qaraganda uni qiynayotgan, yig'latayotgan, kaltaklayotgan, urayotgan, so'kayotgan, qarg'ayotgan bo'lib ko'rinadi, lekin aslida unga yaxshilikni ravo ko'ryapti. Yomonlikka burkanib qolmasin deyapti. Baxtsiz bo'lib qolmasin. Kichkina bola biror yeri mayib bo'lib qolmasin. Qandaydir bolamga gard yuqib qolmasin degan umid bilan qilyapti. Bola voyaga yetib, haqiqiy to'laqonli inson bo'lguncha ota-onaning zimmasida bo'lishi shariatda. Ota-ona unga javobgar qilib tayinlanishining hikmati shunda. U voyaga yetgandan keyin Alloh o'zi farzi vojibi bilan o'zi sudrab oladi. Ungacha otasi qilib turish kerak. Onasi qilib turish kerak. Shuning uchun musulmon ota-onalar shariatni yaxshi bilishlari kerak. Bolalarini baxtsiz bo'lib qolmasligi uchun, hayoti saodatdan chetlab qolmasligi uchun ularni yomonlikdan qaytarib, yaxshilikka o'rgatib, odob o'rgatib, ilm, ma'rifat o'rgatib borish ularning mas'uliyati hisoblanadi.